Xullas, meni ustimdan elektrositdagilar ichki ishlarga yozib berishdi. Yozib bergandan ham kimga yozib berishgan? Ichki ishlar bo'limida Yaypandagi sentralniy bo'limga yozishgan. Terrorizmga qarshi kurash nimasiga, bo'limiga hattan chaqirishdi. Xo'p deb ketayotgandim, lekin meni chaqirgan tergovchini vaqtlari yo'q ekan hozircha. Vaqtim bo'lganda chaqirma, iftorga chiqib ketyapman dedilar ish bilan. Okey. Yo kechga, yo ertaga yoki dushanba kuni borar ekanman. Bitta narsani esingizdan chiqarmaydi elektroset. Xo'p, yozishib jang qilamizmi? Jangga tayyorman. Kerak bo'lsa sudlashamiz. Xo'p, hozircha svet o'chirmayapsizlar. Bilyapsizlarmi? Umuman qishloqda svet o'chmayapti, lekin bu hozirchada. Ha, oldingisini qanaqa yopasizlar? Butun qishloq xursand bo'lib turibdi. Otingga rahmat, rahmat haqiqat bor ekan-ku, butun qishloq, butun xalq xursand bo'lib turibdi. Ularni qanaqa ko'ndirasizlar? Xo'p, tutundan yozib beribsizlar. Bo'pti, yozinglar. Men lekin bitta narsa, ichki ishlarga ham, sudyalarimizga ham, qonunlarimizga 100% ishonaman. Adolatga ishonaman. Sizlarchi? Bilardim, shunaqa bo'lishi tabiiy edi, ustimdan yozib berishlar. Sababi nimaga? Chunki men Svetni o'zimni haqqimni so'rab bordim chunki men so'rab bormasligim kerak edi. Men nima qilishim kerak edi? Ha, endi shu ekanda hayot Svetga pul to'layapmiz, lekin Svet yo'q. Yoqqanda yonib qolar. Bugun bo'lmas, ertaga yonar deyishim kerak edi, lekin nima kerak unaqa hayot? Kimga keragi bor? Mayli, kurash bo'lsa kurashdi. Ko'ramiz. Yo haqiqat yutib chiqarmikan, adolat yutib chiqarmikan yoki elektrosetmi? Endi uni gaplashamiz. Qani voqealar rivojini kuzatib boringlar, qo'yib boraman albatta. Qarang nima bo'lar ekan. Elektroset duo qilib turinglarchi, bir gap bo'lar-a? Sog' bo'linglar.